Harbiy tibbiy estafeta musobaqasi Forish tog' poligonida qizg'in davom etyapti. Musobaqaning bugungi bosqichida kichik va o'rta tibbiyot xodimlari yakka tartibdagi majmuaviy mashqlarni bajarishyapti. Ular shartlarni o'zlarining mahoratlarini ko'rsatgan holda amalga oshiryapti. Bu esa mazkur musobaqaga ularning jiddiy tayyorgarlik ko'rganini anglatadi. Biz esa yurtchanini himoya qilayotgan barcha qatnashchilarga omadlar tilaymiz. Sherali Ishpolatov, Sanjar Toychiyev, Xalqaro armiya o'yinlaridan maxsus.